Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Bugun mana xudo xolasa 17 kuni juma ayyomi. Muborak bo'lsin barcha do'stlarga. Mana bugun xudo xolasa yana ozgina uzumlar haqida suhbat quramiz. Chunki hozir yozga kirib keldik. Havolar isib ketgan, harorat ko'tarilgan. Dün o'sha meva chevalarga o'rnashgan hasharotlar o'zini qilgan xizmatini ko'rsatadi, chunki havo isigan sari uyg'onadi, ular ko'payadi, zarar keltirishni boshlaydi. Mana shu uzumlarimizga o'sha hozir ko'p moda bo'lgan kasallik chang bilan sho'r kasallari bo'ladi. Shuning uchun hozir to'xtamasdan kurashimiz kerak. Endi kurashganda ham uning ichiga bir yotib olib nima qilmaysiz, endi ozgina e'tibor berasiz. Hurmatli o'rtoqlar, assalomu alaykum. Mana bugun juma ayyomlari muborak bo'lsin. Mana bobdod namozlarida barcha do'stlar duo qilib chiqdik. Dehqonchiligimizga, umrimiz, rizqimizga baraka bersin, yurtimiz tinch bo'lsin deb. Sizlarni ham duo qilamiz ko'rib turganlarda. Hurmatli o'rtoqlar, mana hozir o'sha ko'pchilik endi kanalga yangi kirishdi, xush kelibsizlar yangi kirganlar. Ko'pchilik endi ko'rishni boshladim deydi, kasallik nima qilish kerak, qanday birdaniga ko'p savol beradi. Albatta, rahmat, shunchalik savol bergan yaxshi, lekin uni birdaniga o'sha bitta nimani masalan uzumchilikmi, olmami, shoptolimi birdaniga kirib ketolmaysiz. Asta asta, eng asosiysi sizda qiziqish bor, havas bor. Albatta o'sha sohaga ozgina ozgina kirib kelasiz. Biz ham shu ozgina ozgina o'rganib kirib kelganmiz. Hatto o'sha bitta nimani o'rganish uchun so'rash uchun telefon yo'q, boshqa yo'q. Biri qancha vaqtimiz ketardi. Hozir xudoga shukur, mana telekommunikatsiya, mana internet bor. Bu judayam katta Alloh taoloning bizga bergan nimasi, mehribonchiligi. Mana hozir shu o'rtoqlar, hali ko'pchilik sho'r tushdi, chan tushdi deydi, albatta tushadi. Endi iloji yo'q, bu hozir shu ekologiyaga, havoda nimadir yetishmasligimi, balki menda oldin samolyotlarda to'g'ri ko'pchilik ashuraga oldin tushmas edi, sepmas edi deydi, lekin oldin yosh bo'lganmiz, balkim ota onalarimiz qilgandir. Meni dadam rahmatli o'sha oltin gugurt ko'p separdi, sepib qo'yardi. Haqiqatda ham bunaqa ortiqcha kasallikni ko'rmaganman. Mahallada eng zo'r uzum biznikida bo'lardi, 70 tiyindan 80 tiyindan o'sha chamadonga olib ketishardi, o'sha rossiyalarga olib ketisharkan. Lekin yonimizda aerodrom bor edi, o'sha samolyot, ko'kirgil samolyot dori separ edi, eshikda ertalab sahar dori separ edi, eshikni bekitib yotardik, bekitib olardik, o'sha hidi chiqib ketsin deb sahar. Xuddi shunaqa mahalda o'sha soha to'rdan o'sha samolyot oldimizda aerodrom gaz bosar edi, o'sha perigaz perigaz qilib vang'illatardi, keyin birdaniga sasib ketardi. Undan keyin o'sha dorini hidi chiqardi. Balkim o'sha dorilar dezinfeksiya qilib qo'yganmi, taxtalarga ko'p dori sepilgan, balkim ob havodanmi, endi bu Alloh taolo biladi. Endi odamga doim bir qaysi tomondandir bir tashvishlar, yangiliklar kelib turgan. Bunga shukur qilish kerak, biz sog' salomat bo'lsak kurashishimiz kerak. Endi gap indallosini aytganda, mana uzumlarga o'sha ancha bo'ldi kasallik tushgani uchun, mana o'sha kasalliklarga, sho'rchan kasalliklarga albatta siz hozir nima qilish kerak, uni yo'qota bo'lmaydi, faqat davolash kerak. Shuning uchun hozir fungisidlardan radamingol bor, o'sha shvetsariyaniki fungisidlari, keyin tapas bor, u ham chang sho'rni yo'qotadi, keyin falikur bor, u ham o'sha nimani yo'qotadi, o'sha fungisid, shu zamburug'larni yo'qotadi. Kvadris bor o'rtoqlar, shularda albatta. Masalan keyin beleton bor, beleton degani o'sha qaymoqqa o'xshagan suyuqlik bo'ladi, albatta ishlab qo'yish kerak, chunki hozir hech bo'lmasa to'xtatish kerak. Mana o'zimdan, o'zimni nimamdan, praktikamdan, tajribamdan, mana shu chetda ikki tup uzumim bor edi, alohida o'sha eski uzumdorlarda qolib ketgan, o'sha boshida ishlov berganda ozgina chetda qoldi, e'tibordan qoldirganman. Bugun qarasam o'sha yaxshigina sho'rchang tushibdi, o'shani ham videoga olib qo'ysam bo'larkan. Mana endi o'shanda
urib o'sha kvadrist to'g'risini berib chiqdim. Bir marta kvadrist, bir marta o'sha rada menga bo'ldi. Mana natijani ko'rasizlar, hozir ko'rsataman. Xo'sh. Mana shu o'sha 15 kun oldin tushgan o'sha sho'r bilan chang kasalligi mana. Xo'sh, buni hozir. Mana o'sha mana shu o'rtoqlar o'sha sho'r chang kasali bo'ladi mana. Mana shu kasallik 15 kun oldin kuzatilgan edi mana. Bu yerda ham bor mana. Mana shu kasallik bo'ladi mana. Mana bu yerda mana. Mana shu qorayib turibdi. Ana shular kasallik bo'ladi. Xo'sh, yana bu yerda mana shu kasalliklar. Yana hozir bu yerda mana. Mana shu kasallik bo'ladi mana. Mana bunda ham. Mana. Mana shu kasallik bo'ladi ular. Bu yerda bo'lsa mana. Ko'rinib turgan bo'lsa mana shunda bor mana. Ana shu o'sha sho'r bilan chang kasal bo'ladi o'rtoqlar. Bunda bor mana. Endi bu sababi men bunga o'sha dori berishda shu tomondan berib chachaverganman. Shunday qilib chachib ketganman va e'tibordan qoldirganman. Mana endi natijada bu tomoniga o'sha chang sho'r tushgan. Mana. Mana endi qarang buni. Mana hozir shunday artsam hozir bu mana o'zi o'rniga kraskaga o'xshab yopishib qolgan. Bu degani tinch edi, to'xtadi degani mana. E'tibor bersangiz, mana shular to'planib qolgan mana. Bir joyga qorayib qolgan, bu to'plab qo'yadi. Shunaqa o'sha fungitsidlar, masalan, men betga kvadrist septim urib, keyin fungitsidlardan nima septim? Shoshilganda eski ham kelmaydi. Tapas septim. Mana. Bir marta tapas septim, bir marta o'sha kvadrist septim. Lekin regulyarni har haftada yo bir marta ximiya qilinadi, bir marta fungitsid sepiladi. Mana. Mana shu to'plab qo'ygani, o'sha rezultat bor. Bu degani to'xtadi degani mana. Xo'sh, mana shu o'rtoqlar. Mana e'tibor bersalaringiz ana shu o'sha bir hafta 10 kun bo'lib bo'lgan yo'qda ish qilib mana ishlov berganimga mana shu o'sha havo isishni boshlaganda 25larda yo 25 edi yo bo'lmasa o'sha nimani boshi edi yoz oyini 5-chi yo shu yoz oyini boshlanish kunlari edi mana shu уже 2 hafta bo'lib qolibdi mana ana shu o'sha shudringga o'xshab, qirovga o'xshab qorayib qolgan joylar mana. Mana shu endi natijasi borligi mana shu. Hozir har holda o'sha ishlovni bersangiz, to'xtatib qo'yadi mana. Ko'rinyaptimi? Mana shu to'plab qo'yadi mana qorani. Bu shunaqangi bir zo'r dorilar effekti mana. Mana unda ham ikkita joyga to'plab qo'ygan mana. Mana ko'rinib turgan bo'lsa. Bu degani rezultat bor degan o'rtoqlar. Shuning uchun bo'shashmanglar haligi shang tushdi, nimasi qorayib ketdi deb turmanglar. Hozir shu turishda qaramaydigan bo'lsalaringiz ana o'sha 15 kundan keyin uji suv kirishni yeydigan bo'ladi, shu paytda yorilishni boshlaydi, tars-tars etib. Mana shu o'sha chang bilan sho'r kasali borgan sari o'sha terini yupqalashtirib o'sha suv ba'zan suv kirishni boshlaydi mana u doni semirganda yorilib ketaveradi chunki bu siqib qoladi bir joyda siqib qolgandan keyin ba'zan harakat bo'lgandan keyin semiradiku o'sha mana u meva sababi semirtirolmay qoladi yorilib tars-tars etadi shu bilan chirib ketaveradi bu ham bir ajoyib kasallik mo'jiza kasallik ham o'sha yashashga harakat qiladi nimadir qilish kerak shu o'zini ishini qiladi shuning uchun hozirgi kunlarda fungitsid degani o'sha shunaqa chang bilan sho'rga kurashadi
kimyevi dorular mesela Suprapoz, beta Nurel, yani Durel degan dorular var. Karate degan dorular var. Bular bo'lsa, ular o'sha shira hasharotni o'ldirib beradi. Hali uchaydiganlarni o'ldirib beradi, yo'qotib beradi. Lekin bu yerda o'sha kvadris, yana tapas, falikur, radaming goldlar bo'lsa, mana shunaqa mikrobni yo'qotib beradi mana shular. Mana shular o'sha maydum, aydum degan kasal bo'ladi. Bizda shevada maydum, oydum deydi. Maydum, oydum deydi. O'zbekchasiga. Shuning uchun hozirgi kunlarda o'sha bo'shashmanglar, baribir ham foydasi bor. Hozir har kun 4 kun, 5 kundan o'sha 3 marta radaming gold bilanmi yoki bo'lmasam kvadris bilanmi ishlab qo'ysangiz, albatta bu natija bo'laveradi. Chunki hozir shu kasalliklarni shu joyga to'plab qo'ygandan keyin tamom, u ishdan chiqdi, ishlamaydi. Ana shu bu rezultat bor degani. Ana shunday qilib ham o'zingizni qilgan ishingizni natijasini bilsa bo'laveradi mana o'rtoqlar. Mana o'sha buni ikki joyga to'plab qo'ygan mana. Buni bir joyga to'plab qo'ygan. Qarang, bu hozir zo'r sharoitlar yaxshi. Ishlayman desangiz, o'zingizni ustida ishlaysiz, uzumlarni ustida ishlasangiz bo'laveradi. Chunki to'g'ri, yana qaytarib aytaman, bu dehqonchilik juda bachkana ish. Ayniqsa hozir. Oldinlari ham bo'lgan shunaqa. Oldin bilinmagan. Oldin o'sha kolxoz bo'lgan, masalan, qishloq xo'jaligida bir katta-katta kolxoz savxozlar bo'lgan. Uni agronomi bo'lgan. Brigadiri bo'lgan. O'sha kolxozda yo bo'lmasa raisi bo'lgan. Ular o'sha topshiriqda, o'sha planli ravishda o'sha kasal kelyapti. Kurashgan uzum bog'larimi, shoptolimi, olma bog'lariga bilsalaringiz, bahorda dorilar sepilgan o'sha sariq dorilar sepilgan, hatto yo'lda bo'ylarga sepilgan. Nimaga sepilgan? O'sha kasallikni kelmasligi uchun. Shu eski paytda bizga e'tibor bermaganmiz. U ish bilan kolxoz shug'ullangan. Biz faqat ishga borib kelganmiz, suvini berganmiz, o'tini yulganmiz, yo bo'lmasa mevasini terganmiz. Afsuski, o'sha paytda ham agronomlar o'zgarishi ishlagan, biz bilmaganmiz. Hozir mana endi u kolxozlar yo'q, hamma o'zicha bog'bon, bog'bonlar ko'paydi. Endi hozir hamma bog'bon qiziqib ketdi, chunki daromad yaxshi bo'lgandan keyin hozir hamma shunga qiziqyapti, xuddi bu yangilikka o'xshaydi. Yo'q, hech qanday yangilik emas. Oldin ham bo'lgan, ular ham o'sha bahorda ishlab qo'ygan zo'r narsalardi. Hozir faqat biz o'zimizga to'g'ri kelyapti. Ham biz agronommiz, ham brigadirimiz, ham zveno boshlig'i, ham kolxoz raisimiz, ham ta'minotchi, ham zapiskalar, ham kastirimiz. Shuning uchun o'rtalar e'tibor beringlar, bo'sh kelmanglar. Shu hozir o'sha uzumlaringizga juda ko'pchilik kecha telefon qilishdi. Toshkentdan bir avtobuschi do'stimiz, hamkasbim ekan. U ham aytdi, albatta suvni beringlar, hozir suvni beringlar va albatta shu fungitsidlardan beringlar. Eng asosiy juda bo'lmasa shu uzumlaringizni yo shoptolimi, olmani olib o'sha agro magazinga olvoring, sizga ko'rsatadi va tushuntirib beradi. Shuning uchun o'rtoqlar bo'shashmanglar. Harna hali ham imkoniyatimiz oldida. Shunday qilib to'xtatib qo'ysalaringiz mana bo'ldi. Shu bilan shu uzum yashaveradi. Shu uzumlarni jarayonini, pishgan jarayonini ko'rsatib boraman. Mana natijalar. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar. Harakat qilinglar. Ozmi ko'pmi hali vaqtimiz bor, imkoniyatimiz bor. Xudo xolasi. Sog' bo'ylar, salomat bo'ylar. Maladev esdan chiqmasin. Shu nimalarni bitta odam albatta o'sha teskari like qo'yapti. Ko'nglim ham sezyapti kimligini. Ata yana aytgan edi, shu sizga ashna qilib sizni kanalingizda teskarilar qo'yaman, bir narsalar qilaman deb va'da bergan edi. Shunchalik ham odamni ichi undaqa bo'lar ekan, o'shani duo qilasizlar. Mayli, hammani o'ziga. Mana o'rtoqlar o'sha kasallik tushganlari mana endi nimadan keyin chiroyli yaltirab turibdi mana. Tanalari top-toza mana. Zo'r. Hech qanday bir gardi yo'q mana. Soat ertalab 5 bo'ldi mana. Endi xudo xolasa nonushta qilsak bo'laveradi. Hozirgina leksiya o'qidik. Mana o'rtoqlar, holatlari juda chiroyli. Mana. Shuning uchun bo'sh kelmanglar o'rtoqlar. Hammamizni qo'limizdan keladi. Ozmi ko'pmi harakat qilaylik o'rtoqlar. Natijada shunday chiroyli bog'lar bo'ladi. Mana xudo xolasa kim qo'lidan kelsa, imkoniyati bo'lsa kelish kesalaydi marhamat. Mana endi yonida
üzümlerimiz bulup durup da bana karın. İşte üzümge işli birgen işli o da olmayan bir ağımız. Kimde saval verip de olmayan hemen şapta alıge. Yok, şünge birgenler sana. Bünge bir oramız bana. Bana karın, bu güzel manzara bu. Bu cennet yurtumuz kette var bana. Etelepte durup dualarda okup çıkıp bana havluyu kırsam ben zakılamam. Bu hemen şunun imkanatımız var. Karın bana. Olmalarda ırmana karın bunu, şapta alırlardı. Karın. Şimdi körüp adamın közü kuvunaydı. Ya bizden demek ki diyebde az güne irtelep bir saat, iki saat hareket kılamaz. Yani. Bana benim işe törde turgan bulsam 8 geçe iş vaktim. Tör, 5, 6, 7, 8, 4 saat bularken bir külli iş vakti. Karın bunu gözelliğini bana. Bana. Kaçan pazarga boramız, kaçan yemeni yiyseniz durup da bunda yurt, bunda vatan, bunda abahana kayıttan tapamaz. Bana irtelep hazır. Törde turgan bulsak, tör, beş, altı, yedi, sekiz, tör saat, bir küllük iş. Saat sekizden ona iki geçe işlemeyin. Siz irtelep turup, törde turup, sekiz geçe işlep koyun. Sekizden ona iki geçe damizde olup, ben zaten kitabı yüzde okuyun. Başka işler buna avara bulun. Hayır kadar mehmange barın, size hiç kim sökmeydi. Çünkü için boş kemiyle ortalar, hemen kolumuzdan geldi. Mana şu jarayonni ko'rsatib boraman mana o'sha. Juda ham vahimali edi shu. O'zim uyatib ketdim shundan. Nahotki menda shunaqa bordim, lekin yaxshi bo'lgan ekan mana sizlarga ko'rsatishga ko'rsatib qo'ydim. Bu ham hali bor haqiqat mana. Shunday qilib ko'rsatmasam tushunmaydi mana. Shularni ham mana. Mana qarang. Mashlar to'plab qo'ygan. Mana endi yana bittasi. Mana shu uch tomoni da mana hozir mana olaman mana. Ana şunu yap, toplab, ana katırıp koyuptum ana. Ana. Uşa, doğrunu sepken diyem, elbette bitti vergen de bu tamamdan verin, bir de bu tamamdan verin. Şunu için, yakışı bol uğradı ortalar. Hani yana çünturamam, hazır. Ha, hurmatli o'rtoqlar, o'sha dori sepkanda bir safarga bu tomondan bering, bir safarga bu tomondan bering. Chunki o'sha bitta vosh bo'lsa, har tomoniga mana shu bitta berganda bu tomondan seping. Bitta berganda bu tomondan seping. Chunki orasiga hamma yog'iga o'sha pishirish kerak. O'shanchi shunday chiroylik nimalar bo'ladi, mana. Har tomoniga tegish kerak, aylantirib mana orasigacha. O'sha karcher aparat zo'r karcherda ishlatinglar. Ana o'rtoqlar ozgina ertalabda suhbat qurdik. Sog' bo'ylar. Salomat bo'ylar. Mana. Olmalar. Olmalar maytta betta mana ashkadi. Bizda ashqovoq deydi, kadi deydi, ashkadi deydi. Ha, bunlar ham harakatda. Hoş. Mana yana ertalabda olmalarimizni ko'rsatib qo'yaman. Ana her tarafta olmalarımızdan alengeli salonlar. Saat 5'ten 15 minuta tuttu indi. Başka işler gibi ötemiz oda halası. Aman boylar, sağ boylar, cümle yamlar mübarek olsun. Maladez esten çıkmasın.